2:30, pulsatsiyasi unchalik emas и ichkariga ham kirmagan, bo'rtib ham chiqmagan, yaxshi. Hop, ригидность imiz biroz bor, chaqaloqli reflekslar o'tgan, ko'ryapsiz, уже sekin ketyapti. 1 yoshgacha norma. Normami? Ha, o'shani kuzatamiz. 1 yoshgacha o'tib ketadi. Agar 1 yoshda ham bo'lmasa, keyin bitta детский urologga ko'rsatib yuborasiz. Hop, кожа si мраморный oyisi, ko'ryapsiz, quruq. Ancha ketib qolgan. Ancha yaxshimi? Tonusinglar ham hali o'tmabdi, ozgina bor. Burunlab uchburchak ko'ryapsizmi, сразу ko'karishni boshladi teyishim bilan. Mana qarang, oyog'ini tushirib tashladi. Oyisini yaxshi ko'radi. Tanibyaptida, уже tanish kerak sizni. Qachonli? Ag'darilyapti. Yaxshi, oxirgisi. Cho'chimayaptimi? Yo'q, cho'chiydi endi. Yig'laganda dahan titrashlari o'tdimi? Boshida titrardi-yu. O'tdi. Uzatyaptimi o'yinchoqligi qo'lini? Uzatadi-yu, hali usholmaydi lekin. Uzatish kerak-da. Mana.